Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Bundan oldin shu Cobaltga rul chexol tikish jarayonini videoga olib joylashtirgan edik. Mana endi tayyor holatini ham video tasvirga tushirib ko'rsatmoqchi edim. Bu chexolimizni demak standart o'sha podzavodskoy qilingan chexollar. Agar bu demak xizmatni sizlar bizga topshirsanglar 80 mingdan 100 minggacha bo'ladi narxi. Ko'pchilik chunki narxini so'raydi. Endi agar o'zinglar tayyor chexolni olib kelib berib, rangini o'zinglar tanlab olib kelib berib tikib beringlar desanglar, shunaqa to'qib beringlar desanglar, 50 ming so'mga bu xizmatni biz bajarib beramiz. Endi mana bu chexollar afzalligini aytaman. Yumshoq, yaxshi. Mana rullar ham endi boshqarishga qulay. O'sha rangini podzavodskoy obshivka qilingan. Mana endi bu yoqda mana korobkani demak richagiga ham chexol taqildi. Bu demak kulrang bo'lsa, seri, bu qora. Bu qorani tanlangani mana bu qoraga moslab demak mana qoralarga moslab o'shanga qora qilindi. Endi seri qilsa ham bo'ladi. Endi bu har bitta o'sha avtohavaskor deymizmi, o'zini didiga moslab rangini tanlab oladi. Xohlagan odam qora qilaveradi. Bu anaqa nima deydi, o'zingizlarning ixtiyoringlardagi narsa. Endi agar sizlar haqiqiy charmdan tiktirmoqchi bo'lsanglar, $60 dan boshlanadi. Bu endi ko'proq mana bu Malibu, Traverse, o'sha Trailblazer va hokazo, Equinox shunaqa mashinalarga haqiqiy charmdan chexol xohlashadi. Endi agar mayli Cobaltga desanglar ham, boshqa misol Gentriga desanglar ham xuddi shunaqa, chunki u ruchnoy bo'ladi. Uni materialini alohida olib, alohida tikiladi. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Ko'rib prosmotr qilganingizga kattakon rahmat.